eritmalar ellik to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda ellik sakkizinchi test ruscha to'plamda demak o'n besh foizli tuz eritmasidan to'qqiz gramm suv bug'lanishi natijasida to'ngan eritma hosil bo'ldi to'ngan eritmani eruvchanligi eritman yigirma besh bunda eritma massasi ikki marta kamaydi cho'kmaga tushgan tuz massasini hisoblang ho'p dastlab eritma o'n besh foizli bo'lgan to'qqiz gramm suv bug'langan va cho'kmaga tuz ham cho'kmaga tushgan suv bug'langandan gen, keyin va natijada to'yingan eritma hosil bo'lgan demak dastlab eritma o'n besh foizli bo'lgan bo'lsa hosil bo'lgan eritma yigirma besh tuz yuz gramm suvda eriydi va bir yuz yigirma besh eritmani hosil qiladi agar buni ko'paytiradigan bo'lsak yuz foizga yigirma foiz chiqadi demak to'yingan eritma yigirma foizli dastlab eritma o'n besh foizli bo'lgan o'n besh foizli bo'lgan to'qqiz gramm suv demak bug'langan to'qqiz gramm suv bug'langan bu dastlab demak endi yigirma foizli yeritmaga to'g'ri kelishi uchun ko'proq suv bug'lanishi kerak ya'ni o'sha besh foizga yetadigan ko'proq suv bug'lanishi kerak va qolgan tuz demak o'sha to'yingan eritmaga to'g'ri keladigan darajada tushishi kerak dastlabki eritmani massasini x deb olamiz x gram bo'lgan deb olamiz o'shanda buni yuz foiz deydigan bo'lsak o'n besh foizini hisoblaydigan bo'lsak agar nol o'n besh k gram ichra tuz bo'ladi keyin esa massa ikki marta kamaydi deyapti ya'ni x 0.5 x bo'lib qolgan bu 0.5 x keyin 100 foiz bo'ladigan bo'lsa eritmani foizi yigirma foiz bo'lishi kerak mana buni hisobladik yigirma foizi bu endi yani 0.5 x kni yigirma foizi nol bir bo'lishi kerak dastlab bor edi 0.15 butun o'n besh ix tuz bor edi keyin nol x bo'lib qoldi 0.05 butun nol besh ixga demak kamaydi de. tuz demak 0.05x ga kamaydi tuz va suv 9 ga kamaydi 9 to'qqiz ga kamaydi demak agar x xdan dastlab dan ayirib tashlaydigan bo'lsam 005 x busan, 0, 0, bu cho'kmaga tushgan tuz va 9 gramm suvni bu nol x ga teng bo'lish kerak degan ya'ni ya'ni 0.05 ni ayiradigan bo'lsam 0.95, 0.45 qoldi nol besh bu yerga bu x ayrish bo'lib o'tdi va to'qqiz minus bu yerga plyus bo'lib o'tdi va nol qirq besh x barobar to'qqiz degan tenglama kelib chiqdi endi shunday qilib x ni hisoblab olishimiz mumkin x yigirmaga teng chiqadi demak yigirmaga teng chiqadi bizga so'rab cho'kmaga tushgan tuz massasi cho'kmaga tushgan tuz massasi mana bu nol butun nol besh ix ya'ni nol butun nol besh x bu bir gramm degan bir gramm bu d variant